1187 ni ishongan ishchilardan bittasi bo'ladi, качок emas. Muhammad Sodiq. Instagram kuzatuvchilariga avvalambor assalomu alaykum, hormanglar, charchamayapsizlarmi? Bugungi kunlar fayzli, barakotli bo'lsin. O'tgan yili, Xudo xohlasa, 1,5 yil bo'ldi mana shu obyektimizni qo'yib berganimizga. Xo'p, Uchko'prik tumani, Qurbon Qashqar qishlog'i. Tohir akamizniki. Mana, inshaalloh, Xudo xohlasa, bu tarafiga yana bir o'g'illariga xuddi mana shunday chiroyli, fayzli xonadonlar qurib, proyektlarni qaranglar, o'ta zo'r, o'ta ideal chiqqan. Qurib, mana tinchitib berdik. 306 свет ga qora oynak, ikki qavatli. Hovli tomoni 306 alyumin, серый, oq oynakka bo'ldi. Mana, ko'rishlaring mumkin. Mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Ishlarimizni bir ko'rib baho berishlaring mumkin. Mana eshiklarimiz. Mana uylar ham o'ta ideal антикварный uylar. Чёткий. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.